Qanday o'rnatiladi degani, mana tomga o'rnatib qo'ysalaring bo'ldi, xudo xolsa quyosh to'g'ridan to'g'ri tushib, suvni ilitib beradi. Bu necha litrlikdan nechta qo'yilgan bega? 300 litrli bez davleniyadan ikkita qo'yilgan. Ikkita. Hozir gradus necha ko'rsatyapti? Bittasida 99, bittasida 90. Hech qanaqa gazsiz, toksiz, ko'mirsiz quyosh suv isitgichlari. Basseyn deysizlarmi, отопление, topli pol. Xo'p, ishlab chiqaruvchi akalar, katta miqdorda issiq suvni isitishga elektr yoki gaz rasxod qilayotgan akalar, endi unaqa muammo yo'q. Ikkita o'rnatilgan mana. Tepadagi, tomdagi gradus 99, bittasida past qaynagan suv, bittasida 91 gradus. Hozir buni xo'p, bu yoqda sovuq suv kelib turib, mana bu yerda qo'shiladi ekan. Qo'shilib, iliq suv chiqishi kerak. Hozir tepada ko'rsatib beramiz uni. Mana endi o'sha солнечный paneldan kelayotgan issiq suv bor. Aha. Olam turib havoga chaqishib, masjidga tepaga to'xtatxonaga chiqadi. Biz issiq suvni o'chirib, muzey suvini o'chirib qo'ydik. Ishda bu yoqda ko'rish uchun. Bu yoqda qaynoq suv tushyapti. Ha, tomdan tushayotgan qaynoq suvni ko'rsatib beramiz hozir. Ko'rsangiz bo'ladi. Bo'ldi, ketdik. Qaranglar, hozir sovuq suvni uzib, issiq suvni o'zini ochdik. Issiq suv tushyapti tepadan, qaynoq suv tushyapti. 70 gradus atrofidagi suv tushyapti. Tahoratxonalarda ishlatsa bo'ladi. Yana bir marta assalomu alaykum qadrli do'stlar. Suv bilan, issiq suv bilan ishlaydigan har qanday odamga bu mavzumiz juda qiziq. Suv isitgichlari bu qanday ishlaydi? Shu haqida ham men sizlarga hozir qisqa tushuntirib beraman. Bunisi akalar yopiq tizimlar uchun bu yaxshi ish beryapti ekan. Bu bilan oxiridagi hozir farqlarini tushuntirib beraman. Bu primoy suv kirib o'tib ketaveradi. Sutkasiga 300 litrgacha oq bulut bo'lib turadi osmonda. O'shanda 40 gradusgacha ilitib berar ekan. Bu hop bollerli, ya'ni davleniya bilan ishlaydigani. Bunda qanaqa bo'ladi? Bunda suv buni ichida yurmaydi. Buni ichida freon yurar ekan mana. Mana shu mis quvurni ichida gaz bo'ladi. O'sha mana shisha bu issiqlikni kuchaytirib bergan hisobiga harakatlanib, mana bu yerda qizirkan. Bu mana ichida turadi. Qaranglar. Yaqinroq olib keling. Polniy nerjavika, oyog'i, stoykasi, bular hamma yog'i ichi tash nerjavika. Mana shu ichida turadi. Bir germetik bo'lib yopiladi. Ichidagi suvga tegib turadi, o'sha suvni qaynatib berar ekan bu. Bu ham yaxshi o'zining holatiga. Buni men olib qo'yayin. Bum degan tushib ketmasin. Xullas, bu davleniyali ishlaydi, ya'ni napor bilan ishlaydigani. Hozir narxlarini ham aytamiz. Bu bez napor, naporsiz. Buni ham foydalanishi zo'r bo'lyapti ekan, effekti yaxshi bo'lyapti ekan. Bu nimaga naporsiz? Bu shishaning ichida yuradi suv. Mana bunda freon orqali qizdirardi suvni. Bunda to'g'ridan to'g'ri quyosh nuri qizdirib beryapti suvni. Mana shu ichida suv yuradi. Shishalarimizni aylanib suv isiydi. Xo'p, bu nech litrligi bu? 150 litrli bez davleniya. 150 litr. Narxini qancha qilib beramiz buni? 4,5 million. 4,5 million bez napor. Oyoq stoyka hamma narsasi bilan, ha? Bu ulgurji savdoga, ya'ni Donabayga, Optimga yana kelishtiriladi. Yana arzonlatamiz. Shunaqa. Optimda. Dillerga yana ham arzonroq. Ha, diller qabul qilishadi. Xitoydan to'g'ridan to'g'ri birinchi qo'l ko'rsatib o'tdik. Xo'p, naporligi necha litrli bu? Bu 200 litrligi 8 million 300 narxi. 8 million 300. Bunda napor bilan, davleniya bilan bo'ladi. Bu primoychi. Bu kollektorimiz 200 litrligi 5 million 380 ming narxi. Nargini qancha dedik? Bunisi 4,5 million. Nimaga u arzon? Bu bez davleniya texnologiyasi soddaroq bularga nisbatan. Ha, bu naporlimi bu ham? Bu ham naporli, ha. Kolbasi mana bunaqa. Strubkasi bor. Strubka-da, Shunaqa. Tushunarli. Xo'p, qarang. Xonadonlarga, bog'chalarga, gostinitsalar, masjidlar, oshxonalar umuman issiq suv bilan ishlaydiganlar. O'rnatib beryapmiz shularga ham. Ustanovkalari bor. Ustanovkasi bor. Xo'p, akalar, video davomida agar ruxsat berishsa masjidda ham ishlatib qo'yganim bor ekan, men o'zim ham borib ko'rdim. 4 ta o'rnatilganmidi boyagi? 4 ta bez davleniya o'rnatilgan. 65 gradus, 64 gradus, 67 gradus, 4tasida gradusini ko'rsatib turibdi. Endi biz borganimizda hali masjidda issiq suvni faol ishlatishmayotgan ekan, ochib ozgina kutib turdik. Suv, issiq suv keldi, iliq suv keldi.
Ya'ni yaxshi ish beryapti. Masjidlarda yaqinda ozgina muammo bo'lgandan keyin gaz uzib tashlabdi deb eshitdik. O'shalar uchun ayni muddao deb o'ylaymiz. Xo'p, xonadonlarga qaysi birini maslahat beramiz? Xonadonga Bitta o'rnataman deydi, masalan 200 litr yetadi sutkasiga degan. 200 litrlik bo'lsa, issiq suv, ya'ni ishlatish uchun bez davleniya 200 litrlik O'sha bitta yetadi. bittasi yetadi issiq suvga. Ha, issiq suv olib kirga, cho'milishga ishlataveradi. Oshxonaga, bemalol Oshxonaga. ishlatsa bo'ladi. Xullas, xonadon uchun maxsus bor. Xo'p, отопление uchun qaysini maslahat beramiz? Naporli suv bilan kollektorni, Отоплениеga. отоплениyaga, Parovoy. закрытие sistemaga Ha, bemalol. yopiq tizimga bular. Da, sirkulyatsiya bo'lib, isitib beradi. Tushunarli. Xo'p, birinchi qo'l akalar, Optimda xohlagan zapchasi, xohlagan narsasi bor. Agar mana birorta shishasi sinib qolsa, buni o'zini alohida ham topsa bo'ladi, buni. Bo'ladi, sotuvda bor. Birortasi sinib qolishi mumkin, boshqa narsa. Xullas, hamma mayda-chuyda detallarigacha bor, chunki mana shu joyda o'zida yig'iladi. Yig'ilish jarayonini ham xolisdan ko'rsatib berishimiz mumkin. Xo'p, donachilar, optimchilar, dillerlar aloqaga chiqarasizlar, ekranda raqam qoldiryapmiz. Quyosh suv isitgichlarini Optim skladida edik. Boshlayapman syomkani. Xo'p, qanday o'rnatiladi degani, mana tomga o'rnatib qo'ysalaring, bo'ldi, xudo xolsa quyosh to'g'ridan to'g'ri tushib, suvni ilitib beradi. Bu necha litrlikdan nechta qo'yilgan bega? 300 litrli bez davleniyadan ikkita qo'yilgan. Ikkita. Hozir gradus necha ko'rsatyapti? Bittasida 99, bittasida 90. Oldin gazdan foydalanilgan, gazda suv isitilgan, hozir uzib tashlandi ko'p joyda. Quyosh suv isitgichlaridan foydalanishyapti. Hozir ikkita o'rnatilgan mana. Tepadagi, tomdagi gradus 99, bittasida past qaynagan suv, bittasida 91 gradus. Hozir buni hop bu yoqda sovuq suv kelib turib, mana bu yerda qo'shiladi ekan. Qo'shilib, iliq suv chiqishi kerak. Hozir tepada ko'rsatib beramiz uni. Mana endi o'sha солнечный paneldan kelyapti, suv bor. Aha. Olam turib havoga chapishib, masjidga tepaga to'xtatxonaga chiqadi. Biz suv suvni o'chirib, muzey suvni o'chirib qo'ydik. Ishda bu yoqda ko'rish uchun. Bu yoqda qaynoq suv tushyapti. Ha, tomdan tushayotgan qaynoq suvni ko'rsatib beramiz hozir. Ko'rsangiz bo'ladi. Bo'ldi, ketdik. Akalar, qaranglar, hozir sovuq suvni uzib, issiq suvni o'zini ochdik. Par chiqyapti. Sizlarga qanchalik sezilyapti bu yerdagi par? Ular sug'uradigan darajada suv hozir. Hozir qo'lni tutsa kuydiradi bu. Ha, kuydiradi. Bu mana hozir qo'l ushlab o'raydimi? O'sha. O par chiqyapti, ko'rinmayapti-da videoda. Xullas, ha, endi ko'rindi. Issiq suv tushyapti tepadan, qaynoq suv tushyapti. 70 gradus atrofidagi suv tushyapti. Tahoratxonalarda ishlatsa bo'ladi. O'chirib turaylik endi. Xullas akalar, issiq suvdan xudo xolisa muammo bo'lmaydi.